Salom hammaga, sizlar bilan Texno Gap kanali. Bugungi videoda sizlar bilan milliy sertifikat imtihoni uchun onlayn ariza topshirishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga MyGo ilovasi kerak bo'ladi. MyGo ilovasini yuklab olganimizdan so'ng unga kiramiz. Sizlarda boshida ro'yxatdan o'tish yoki profilingiz bo'lsa, profilingizga kirish so'raladi. Bundan so'ng kirganingizdan so'ng agar oldin kirmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan osongina pasport orqali va Face ID orqali o'tib olasiz va kirganingizdan so'ng mana shunday oyna ochiladi. Oyna ochilgandan so'ng esa mana xizmatlar bo'limiga o'tamiz va tepadan o'ng burchakdagi izlash tugmasini bosamiz. Bosgandan so'ng bu yerga umumiy ta'lim deb yozamiz. Mana birinchi bo'lib chiqdi, umumiy ta'lim fanlari darajasini aniqlash. Shuni ustiga bosamiz. Va mana ariza yuborishni bosamiz. Ariza yuborish bosganimizdan so'ng, agar sizning farzandingiz voyaga yetmagan bo'lsa, pastdagini bosasiz. Agar farzandingiz voyaga yetgan bo'lsa, arizachining o'zini bosasiz. Masalan, arizachining o'zini bosdik va keyingisini bosamiz. Keyingisini bosgandan so'ng yashash hududini tanlaymiz. O'sha farzandingiz yoki o'zingiz topshirayotgan bo'lsangiz, qaysi hududda yashasangiz, shuni bosasiz. Masalan, Toshkent shahri. Yashash tumani. Masalan, Uchtepa tumani. Yashash manzili. Yashash manziliga o'zingiz yashash aniq manzilingizni kiritasiz va telefon raqamiga o'zingizning telefon raqamingizni kiritasiz. Bu juda muhim hisoblanadi. Telefon raqam o'zingizga SMS tariqasida kerakli ma'lumotlar keladi. Shuning uchun men hozir istalgan bitta raqam kiritaman. Kiritgandan so'ng yo'nalish turini tanlaysiz. Agar siz musiqa yoki jismoniy tarbiya fanidan topshirmasangiz, umumiy ta'lim yo'nalishini tanlaysiz va keyingisini bosasiz. Hozir men nomerni xato terganligim sababli shunaqa chiqib qoldi. Agar siz raqamni to'g'ri tersangiz, bunaqa chiqmaydi. Va keyingisini bosganimizdan so'ng mana shunday oyna chiqadi. Hozir bizda fan turi chiqmayotganligi sababi imtihon sanalari bilim va malakalarni baholash agentligi tomonidan belgilangandan so'ng, rasmiy belgilangandan so'ng mana shu yerda ro'yxatdan chiqadi. Ro'yxatdan chiqqandan so'ng mana shu yerda fan turini tanlaysiz va test sinovi sanasini tanlaysiz va hududni tanlab va tilni tanlaganingizdan so'ng keyingisi tugmasini bosasiz va ariza yuboriladi. Video sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Video yoqqan bo'lsa, like bosing va savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Siz bilan Texno Gap kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.